7, 8. Yo'qmi? 8ga ham yo'qmi? Ko'rdingmi? Oting bormi? Bordi. Ber ukam. Bo'lmaydimi 8ga? 8 000 dollarga Ayirib turib chiqdi. 5 000. Ko'raman. Ber. 5 000ga xabar olasiz dedi. To'g'ri kelmadimi? O'ylab ko'r ukam. 8 bo'lsa naqd puling. Nal o'zing qara. Erkatoy bu otxonada turibdimi deyman-da. Yerga ishlatdi. Xotin boshdan nemisga. Yoshi 10 yashar. Narxi o'rtoqlar 20 000 dollar. 8 000ga berishgan. Öğrendi ki ha buyurursan. Osib ketkazyapti. Qurol ko'p bo'ladi. Turist Pattasma yo'l kirasini o'tib berasan. 11. Ha? 12 ga Ha bermaganingga berasan. Menga 12 ga. Ber bitta ot so'radim. Bilasan yaxshi ko'raman katta ot. Endi savol sizlarga. Gentra olganinglar yaxshimi, Tuxtani? Yo, mana buni olganinglar yaxshimi? Ya men 187 ekan. Ko'kim bilan bir xil. 180, 180. Bolalar mana beribdi, buni qizlar mana olmaydi. Bo'yini qarang. Mana katta bolalarga ответ. Mana sizlarga. Ha? Narxi 12 000 dollarga chiqdi. Necha pulga beradi? Ber, ber. Ukam. Bo'ldi, shu bermaganingga 12 ga ber. Bombar aka. Ozgina bor. Voy, kirasan. Qara, suyarib turibdi. Egasini biladi, kimga ketishim. Voy, молодец. Ber ukam. O'ylab ko'r. Qara, voy. 8dan 12 ga chiqib ketdi. Ber ukam. Ha? Ey, qo'shtyapti ya, qo'shtyapti. Xo'jayin olib keting deyapti-da. Qo'shtyapti. Xo'sh deganimdan tushunirdi. Olib keting baribir. Ber ukam 12 mingga. Yo'q, u manimcha qaytmaydi deyapti, otiling deyapti. O'ylab ko'r. Bo'lsa puling naqd. 12 ga chiqdi. Hadi jonim. Sanki o'sha ozgina bor, ozgina bor deydi. Ber ukam 12 ming. Astoydil, Ber, tashlab qo'yinglar. Olti oydagi taniysan buni lekin. Muammer aka, ber ukam. O'ylab ko'r. Ikkita mafiya. Qilgan joyim qolmadi. Qarz olaman bitta birovdan. Sers degan chempion ot sotish bo'yicha Ber. bo'lsalar, akamiz chempion otdan olish bo'yicha chempion. Otlaga ham yuradimi?